Jamala, balangiz lekin dim aksiyati berdi. Ertaga urushib boshqa atib o'tirmang. Yana bir narsa. Jo'ya bularni dim arzon qo'ydik ey. Necha arzon bormi? Eng kam 120 berib o'tirib 90 ming so'mdan ko'p ko'pmiz. Topib turibdilar, xudo xolasa. Assortiment bundan dim ko'p. Tamam bu gamiti. Sirtlarda bor. Jo'ya gasillar bir odamnikini 25 ming so'mdan, ikki odamnikini 35 ming so'mdan beramiz, xudo xolasa. Bu ne? Ko'rsatib o'tsang bo'ladi цвет larini jo'ya. Aynen. Молочный si, серый si bor. Berib o'tiraylik-ku, bundan bir 10 dona qo'yib beramiz, xudo xolasa. Hop. Sen obunachilaring uchun sen kanaldan gel. Hammaga assalomu alaykum. Xudo xolasa ko'p vaqt bo'ldi video chiqarmamizga. Ko'rpachaliklarim har doimgidek aksiyada turibdi. Shunday xushroy ko'rpachaliklarni olasizlar. Tikilishini бесплатно aytib beraman. Uyingizga готовый si boradi ining. Bir-biridan go'zallari bor. Вид ini, вкус ini tanlab-tanlab kelaverasizlar o'zlaringiz. Keyin undan tashqari asosiy bu videoni olishimdan maqsad o'zimni jo'ram оптом одеял bilan простыня do'kon ochdi. Shuni sizlarga обзор etib berajakman. Nima uni обзор etib berasan desanglar, men bloger emasman, boshqa emas. Sizlarga manfaatli bo'lishi uchun qo'limdan kelgancha eng arzon narsalarni sizlarga kerak o'zidan chiqarib berishga harakat etaman. Kam bo'lmasa ketdik, o'z do'konimni yonida o'n do'konim. Manzilni ham ko'rib olasizlar, videoni o'chirmay boraman. Shunda men do'kon orqa tarafidan chiqasizlar. Bu yerda ham plakatimiz bor. Plakatning to'g'risida shu угловой do'kon ayni. Shu o'tirgan bola xizmat ko'rsataveradi sizlarga. Qoldi, qoldi, kelaverasiz. Bu yerni toza ochganlar munosabati bilan оптом narxi qo'yib turibdilar, xudo xolasa. Hop, bismillah. Jo'xatay, mashalloh. Jigar video bilan geldim. Zo'r. Jigar qara, men obunachilarimga оптом deb keldim. Endi narxni solishtirib ko'radilar videodagi narx bilan. Hamma narsangni eng ходовой narsalarni обзор etib bersang, jigar. Xudo xolasa. Obunachilarimga ilindim deymi, nima deydi, yaxshi narsani. Rahmat, xudo xolasa. Reklama emas-ku bu. Reklama YouTube kanalimga qo'yaman. Bo'ldi, bo'ldi. Jo'ya sen uchun xudo xolasa zo'r narsalarni ko'rsatamiz. Ходовой ketib turgan narsalaring, no. Turgan narsalarni To'xta jigar, одеял dan boshlaylik. Одеял dan boshlaymiz. Одеял laring. Eng zo'rlaridan boshlaylik, xudo xolasa. Eng zo'ridan, eng pastini deng. O'zbek одеял larini ko'zaram. Og'irligini ko'r buni. O'zini ko'r. Og'ir, og'ir Цвет ini, rasmi. bo'yini ko'r. 210 250 bo'ladi, xudo xolasa bular o'zi yilda. 210 250. 210 250. 7 kilo, 6 kilo, 8 kilo chiqadi jo'ya, xudo Xo'p. xolasa. Jo'ya buni 400 ming, 450 ming, 500 ming aytib turib, shunday 400 ming so'mdan berib o'tiramiz bu narsalarni, цвет larni. Hozir necha tushirasan? Qara, aytadigan bahangni YouTube'im uchun отдельный baho ayt. Чёткий baho. Meniki uchun, obunachilarim uchun men uyalib qolmay aytgan gaplarim. Yo'q, sizlarni obuna uchun xudo xolasa sani kanalim bilan ko'rib kelsalar, Xo'p. O'zbekning kanalidan geldik YouTube'dan deb aytsalar, xudo xolasa jo'ya 400 ming so'm, 450 ming so'm sotganman dedim-ku. Xo'p, avo. 360 ming so'mdan qo'yib beraman. 360 mingdan shuni qo'yib berasan. Aniq. Ko'p. Xudo xolasa цвет i ko'p, jo'ra aynan. Bor narsa, yo'q narsa emas. Yo'q narsani reklama etmaymiz avvalambor xudo. Shunday jo'ra. Bor narsa, цвет i ko'p, o'zing ko'rib tursan-ku. Shu narsalarni Ha, ko'rsinlar, mashalloh. ertaga mendan talab etsinlar, jo'ra. O'zi buni kelib ushlab ko'rgandan tashqari videodan o'zi videodan aytib turibdi, mashalloh, og'ir rasmiy. Zo'rmi цвет lar, bu цвет. Bu одеял larni kimga tavsiya etmayman. Buni najaram kelini bola olmasin. Og'ir rasmiy og'ir. Jo'ra bu цвет lar. Mashalloh. Dim xo'shroy, dim xo'shroy. Цвет lar. Mashalloh. Puli necha deding shundan buni? Jo'ra bular ozaraki. Necha bu? O'ylamasa bular. Bu jo'ra 300 ming so'm, 290 ming so'm sotganmiz bu narsani. Sen Ava. obunachilar uchun xudo xolasa 240 ming so'mdan qo'yib beraman. 240 mingdan qo'yding shuni. 240 ming so'mdan. Mashalloh. Цвет i ko'p. Lekin bu jigar, sana bir gap aytaymi, ina bu 240 mingliking dum xo'shroy ekan qayta arg'alarga nisbatan. Endi nima deydi, hamma narsani o'zini o'rni bor jo'ra. Dum xo'shroy, hammasi bir-biridan xo'shroy ekan bular. Xudo xolasa keling desang. Fiber ko'p. Narsani ko'rsataman jo'ra. Xo'p. Emin brend чистый jo'ra. Hmm. Xitoy emas. Emin brend. Emin brend. QR kodi, Размер lari, hamma narsasi. Hamma o'zi цвет larni ko'ra. Mashalloh. Xudo xolasa assortiment ko'p jo'ra. Assortiment ko'p. Fiber ko'p. Bu ko'p. Oqi deymi, qizili deymi, xudo xolasa bu narsalarni o'zlarimiz 250 ming, 260 ming, 220 ming so'mdan berganmiz. Xudo xolasa sen kanaldan kelsalar, jo'ra 180 ming so'mdan aytib beraman. 180 mingdan. 180 ming so'mdan. Простой narxi. Eng original. Bozor bilan solishtirsinlar. Firma 2008 dan buyon ishlaydi ekan. O'zlaringiz tushunib olaverasizlar, zo'r narsa ekan. Hammasi цвет larni, materialni ko'rsin, materiallarni ko'rsin. Rasmda endi bo'ladi, to'g'rimi? Rasmdagindek bo'ladi. Original narsa hech qachon rasmda endi bo'lmaydi. Bu originali. Va xudo xolasa bu narsalar bilan to'xtab qolmaymiz. Bu narsani 220 ming, 230 ming so'm sotganmiz. Sen kanaldan. Bom rasmdagindek. Bom rasmdagindek. Maşallah. 200 ming, 180 ming so'm demimizda 160 ming so'mdan qo'yib beramiz. 160 mingdan qo'yib berasan. 160 ming so'mdan, 160 ming so'm. Tasavvur qilib Desigin. narsa. Desigin. Просто bir klientlarimiz, seni klientlaring, aholimiz, o xalqimiz bir hazat Yordam. ishlatsin deb turibmiz. Yordam hisobi. O'zini kelgan baholari, Svetani, Girazbek, Maşallah. Xitoyning hamma o'zi QR kodi chiqqan. Original. Banta rasmdagindek. Tap shunday bo'ladi, joy assortiment ko'p. Do'stlar, adashib qolmanglar. Rasmdagindek bo'lgan narsa haqiqiy original narsa bo'ladi, firminniy. Ina. Выбор dim ko'p. Tanlagan цвет laringizdan topib beradilar. Bunda joyini ko'rsatsak bo'ladi. 150 ming, 160 ming so'm sotganmiz buni. Xudo xohlasa bularni ham скидка tashlab berdik. Necha so'm? Bularni ham ko'p. Joy bularni dim arzon qo'ydik, ey. Necha arzon bormi? Eng kam 120 berib o'tirib edik. 90 ming so'mdan ko'p ko'pmiz. 90 ming so'mdan. 90 ming so'mdan ikki odamlik. Молодец. Adashmasinlar. Ikki odamlik, ha? Ikki odamlik, jo'ra, ikki odam. Dimzor, dimzor narx. Xudo xohlasa undan Jahon, bu narxlarni o'ylanib o'ylanib qo'yib tursang, Xudo keyin xohlasa- vaqtlarimda abtrakkamizdan qo'ymin deydi devading desa. Yo'q, shu narsani ko'rsinlar, shu yerda man skrinshot atib kelsinlar, shu yerda bering desa men beraman. Bo'ldi jigar. Assortiment ko'p. Keyin qarang, bu yerda bu xoshro'y narsalarga ko'zim tushdi mani. Banda yayilib turganni ko'rsak, jo'ra. Oh, ina yayilgani bor ekan. Xudo xohlasa ertaga sen ham заказ ing keladi, jo'ra, aytib qo'ygan заказ ing. Men o'zim ham заказ etib ko'pman shu narsadan. Jo'ra, bu narsalarni ko'r, Turkiya, ayna. Materiallar bor. Bu 100 niki o'xshaydi, ha, jigar? 100 ming so'mdan sotib o'tiradimu, o'zing Yo'q, bilasan. 100 niki, 100. Avo, bilaman 100 mingdan tananiki, sotgan. Bahosini 100 ming, 110 ming so'mdan sotganmiz. Xudo xohlasa bularni ham скидка ga tushirib tashladik, jo'ra. Bularni 70 ming so'mdan qo'yib beramiz. Shu ikkisini. Bir sana 70 berdim ming bunday so'mdan. narxda deding-ku menga. Endi jo'ra, endi sen ham xalqimsan-ku. Avo, doppa dori jigar Arzon ezasan. bersak, xudo xohlasa Maşallah. klient bir duo atami deyman-da. Dua etib, обязательно shu balani bir layklarni bosib Bundan qo'yinglar. ham цвет ko'p, bundan ham цвет, assortiment ko'p. Jo'ra, xudo xohlasa eng главный narsalarimiz скидка ga qo'yadigan, xalqimiz ko'p olib turgan, sevib olib turgan narsalarimiz. Jo'radan ikki qat ham bular. Ikki qat, avo. Bir odamlik ikki qat. Adashmanglar, bir odamlik ikki qat. Bularni 130, 140 sotganmiz. Seni kanalingdan kelsalar, xudo xohlasa 118 ming so'm etib beramiz. 118 ming. 118. Haqiqatda. Haqiqatda. Maşallah, Ko'rsinlar. Men o'zim bozorda yuribman-ku jigar. Sen aytib turgan narxlarga men o'zim olib turibman ishonavер. Bor narsa, yo'q narsa emas. Kelsinlar, ko'rsinlar. Bir qalonlikini ko'r o'zing. Yo'q narsa aksa qo'yib turgan yo'q. Bu ikki Dimzor odamlik narsa. jo'ra. Ikki odamlikmi bu? Ikki odamlikmi o'zim aytdim ya, kattasi ekan. bo'yinni ko'rmadim. Ha, avo. Jo'ra, bu narsalarni 220 ming, 230 ming so'm kamina berganmiz. Xo'p. Sen obunachilaring uchun sen aytdim-ku, yana aytaman. Seni kanalingdan kelsalar Avo. 185 ming so'mdan. 185 dan bu. 185 ming Arg'a so'mdan. 118 deding arg'in. Ha, uni 118. Maşallah. Bu ikki odamlik ikki qavat bu jo'ra. Bundan assortiment ko'p jo'ra. Jo'ra, keyin kadaga qo'yiladigan ko'rpalaring ham bir aytib ber. Xudo qo'yadiganlarimiz bu ayna. Bundan assortiment ko'p Voy jo'ra. voy voy, ey, Sirtdan birdan bor. ko'p-ku. Bu narsa endi arzon narsa, buni to'y tomosha olib turibdilar. Xudo xohlasa assortiment bundan dim ko'p. Tamam bu gamiti sirtlarda bor. Jo'ra, kelsinlar, Hammasi bir bir-birini odamlikini qo'shiladi. 25 ming so'mdan, ikki odamlikini 35 ming so'mdan beramiz, xudo xohlasa. Bu ne uyda tikib turibmizlar, uncha ne u? Mana akkab turibdilar jo'ra endi. 25 ming so'mdan sindirib berasan kudim. Xalq azetsin jo'ra. Maşallah jigar. Pul yo'q, Bir pul yo'q, layklarni xalq basasizlar azetsin, ishi balani gaplari uchun. Endi yana bir narsani aytacakman jo'ra. Xo'p jigar. Ming ko'rsat. Turmushga chiqib turgan qizlarimiz, Organza. organzalarimiz. Har bir qiz turmushga chiqadigan Shomdan qiz qo'shirar oladi. ekan. Hammasi Qo'shiray bir-biridan qo'shirar ekan bular. Chiroylimi? Xo'p, Qo'shiray. muddog'o tik jigar. Narx Jo'ra, bular 250, 260 sotganmiz. Sen Xo'p. obunachilaring uchun 220 ming so'mdan qo'yib beramiz. 220 mingdan. 220 ming so'mdan. Jahon, biz obunachilar Bir nomerlarimni narsa emas. hamma narsani biladilar. Jalb etadilar, aytib qo'ying. Yo'q, aytib turibman-ku, shuni ko'rinib turibdi-ku, Ne realniy sen maşallah. Hurmatli do'stlar, bizani ko'rib turganlar, haqiqatda sizlarni shunday turib video ishlashim arziydigan narx bo'lib turibdi, ishonaveringlar. Yana цвет ko'p. Birdan ikkita narsani qo'yib turganimiz yo'q, Azizbek. Sizlar uchun shunday narxlarni чётко etib qo'yib berib turibdi. Sizlar ham layk bosib, kommentariy yozib, поддержка etinglar. Narx haqiqatda arzonmi? Shuni kommentariyadan чётко etib yozib qolinglar. 180 ming so'm. Oh, Yetami? 180 ming so'm. So'mdan. Aniq. 10 dana qo'yib beraman. 10 dana qo'yib 10 berasan. dana qo'yib beraman. Maşallah. Asl narxi necha sotilgan? Asl narxi 220 ming so'mdan sotilgan joyi. Maşallah. 180 ming so'mdan. Adashib qolmanglar. Buni 180 beramiz sana obunachilar uchun. Buni esa 250, 260 sotganlarimiz 220 ming so'mdan. 220 mingdan. 220 ming so'm. Оптовый narx. Xudo xohlasa. Maşallah. Yana bir narsani aytib o'tajakman. Xudo Xo'p. xohlasa hozir rejamizni aytdik. Bu nima deydi? Одеяло mizni olsalar, Xo'p. полотенце набор ini olsalar, Asala. ikki dana. Xo'p. Спальный matraslarni hamma o'zi простыня, полотенечник ni olsalar, Xo'p. organzani ham olsalar, jo'ra подарки bor bular. Подарка ham bor shu narxning ichida. Подарка ham bor. Undan o'zlaring saylab olasizlar. Bu yerda dasturxonliklarni 70 ming so'mdan sotganmiz. Коробка Xitoy narsalar. Xo'p. Ko'rsatib o'tishing mumkin, jo'ra. Shuda ko'rsatib turgan narsalarni xudo xohlasa olsalar, bir dana. Taga dish qo'shib beraman. Agar taga dishni xohlamasa, sizga dasturxon beraman jo'ra. Mashallah, dim xushroy. Hala buni osillar, hala Hala buni buni osillar. Hala, подарки ko'ngildan chiqadi bu. Ham оптом dan, ham подарка si bor. Xudo xolasa, ava. Xudo xolasa, vajdan ko'rdinglar, assortimentlarni ko'rdinglar. Yana yuklarimiz gap turibdi, Azizbek. Qo'ldan kelincha xalqimiz uchun arzon vajani ko'rsatishga и ishlab berishga harakat etamiz. Jahon, bu qo'yib turgan narxlaring срок i bormi, срок i yo'qmi? Yo'q. Молодец, Xudo jigar. yo'q. Men har Qo'ldan doim kelinchasini. Har doim shu narsani qo'llab-quvvatlayman. Men o'zim ham hech qachon срок qo'ymayman. Xudo xolasa. Avvalambor, Xudo arzonlatsa arzonlatamiz, lekin qimmatlatmaymiz. Xudo xolasa. Bo'lsa xalqqa bo'lsin. Arzon bo'lsin iloyim. Hamma narsa arzon Amin. bo'lsa, klientlarimiz olaylik, biz ham beraveramiz. Do'stlar, Xudo xolasa, sizlarga bir manzilni tushuntirib o'taman. Lekin shu videomizga, shu narxlarimizga bir layklarni bosasizlar, qo'llab-quvvatlab kommentariy yozasizlar. Xo'p, bu yoqda yana mana magazini, mana magazindan chiqsang угловой ekan. Xo'p, sizlar hozir yo'lni tushuntiradigan bo'lsam, Yeni tikilganda qo'lqillab qoladi. Karam qoladi. Bu yon tarafdan keladigan bo'lsanglar, Vallichalar tarafdan kelasizlar. Vallichalardan tarafdan kelganda chap qo'lda shu magazini, угловой. Угловой ni orqasi, patinka do'konining kapitali bo'ladi. Ha, bu yon tarafdan kelsanglar, kun chiqish darvozadan kelasizlar. Kun chiqish darvozadan kelganda o'ng qo'lda. Ini. Xudo xolasa, agar manzilni topmasanglar, telefon nomerlarini qo'yib qo'yaman. O'zlari sizdan telefon etsanglar, kutib oladi. Neda turgan bo'lsanglar, aytsanglar. Выбор ko'p. Остатки narsalari aksiya qo'yib turganlari yo'q. Jamola, balangiz lekin dim aksiyati berdi, ertaga urushib boshqa etib o'tirmang. Yana bir narsa Bo'ldi. qo'yib o'tikdan. Nima qo'yamiz, Yana jigar? bir narsa. Bu ko'rpalarni ko'z qilsang-ku, jo'ra. Avo, tuya. Og'am Tuya ko'rpami? Tuya ko'p assortiment ko'p jo'rayna. Avo, ina ko'rinib turibdi o'zi. Молочный deymi, qizili deymi, коричневый deymi, Xo'p. серый si deymi? Xudo xolasa, ina. Ko'rsatib o'tsang bo'ladi цвет larini, jo'ra. Voy, ina молочный si, серый si bor. Berib o'tiraylik-ku, bundan bir 10 dona qo'yib beraman, Xudo xolasa. Xo'p. Sen obunachilaring uchun sen kanaldan kelsa, Xudo xolasa, 180 ming so'mdan qo'yib. 10 danasi. 10 danasi 180 Tasal ming jigar. so'mdan. Dim Al 170 ming so'mdan Dim jo'shdi lekin bu bola. Al 170 ming so'mdan shunday ko'rpadan qo'yib beraman. 170 mingdan. Shu narsalar o'zi 200 ming sotilib turadi. 200 mingdan sotib o'tirgan. 170 mingdan mingni ko'rpadan qo'yib beraman, 180 mingdan. Xudo xolasa, shuni narxlarni скидка larni qo'yib berdi. Обязательно kelaverasizlar. Aytganimdek, manzilni tushuntirdim. Topmagan taqdirlaringizda telefon nomerlarini qoldiramiz. Hovuz bo'yi. Telefon etib kelaverasizlar, hovuz bo'yi. Avo.